Mana g'isht. Bir yoq qo'lingni ko'tar. Mana bu kitob. Ikkinchi qo'lingni. Ikkalovini ko'tarib turchi. Dada, qo'lim og'rib ketdi. Yana ozgina ko'tarib tur. Dada, boshqa chidolmayapman. Ha o'g'lim, qo'lingdagi ikkalovida qaysi biri og'ir ekan? G'isht og'ir ekan. O'g'lim, kelajakda mana shunaqa og'ir-og'ir ishlarni ko'targing kelayotgan bo'lsa, nimaga aytganimni qilib kitob o'qimayapsan? Men ham yosh bo'lganman. O'yin qiziq, lekin bilimni vaqtida olish kerak. Bu yoqqa kel, o'g'lim. Otalar hech qachon farzandiga yomonlikni ravo ko'rmaydi. Ma, aytganimni qilib kitobingni o'qib, bolam. Xudo xohlasa, u dunyo bu dunyo kam bo'lmaysan, bolam.